مرتی گیت نی کوکسی ده سرسان برگینه تلر دوست و سیوگی ایچی ده قالگن الاولی یوره سویب سلو دلبرن آشکار ایتیب خسلره کنگیل قبرگه برن سالگن الاولی یوره الاولی یوره الاولی یوره یوره الاولی یوره Olovli yürek Olovli yürek Olovli yürek Shunday qilib noqulay vaziyatga tushib qoldik. Sizga rahmat. Qo'yli. Xuddi kinolarga o'xshaydi-ya. Yordamim tekkandan xursandman. İş qilib hammasi ortda qoldimi? Do'stingiz bilan kelishib oldingizmi? Uzr, suhbatingizni bo'lib qo'ydim. Lekin Alina 5 daqiqaga yopib ketmasam bo'lmaydi. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Yur. Men shundoq ham ketmoqchi bo'lib turgandim. Xayr, salomat bo'ling. Mayli. Sevinç, tanış. Bu, Alina sevgilisi. Tanış. Bu ise Sevinç. Timur'un sevgilisi. Ulanı yakında toyu buladı. Tebrikliyim ben. Şuna kaküye. Lekin bularni ham to'yiga juda oz qoldi, Sevinch. Ali, uzr do'stim. Bir shartnomani ko'rib chiqishimiz kerak edi. Osiyo, agar kutib tursangiz, biz tezda bo'lamiz. Yo'q, men bora qolay. Tanishganimdan xursandman. Men. Xo'p. Mayli. Men sevgilim kuzatib kelay. Yur. Yaramaz. Alina bunaqa ahvolda birinchi marta ko'rib turishim. Ali aka? Sevgilisi shumidi? Chiroyli qiz ekan. Mayli ketdi. Sevinch. Sevinch. Yur, ichkariga kiramiz. Shunday qilib, yana qarzdor bo'lib qoldingiz. Sizga rahmat. Yana sizlayapsizmi? Uzur, ichkarida. Yo'q, sen deb gapiravering. Xo'p. Mayli, unda men ketdim. Mayli. Yaxshi boring. Xo'p. Ketardim-u, lekin qo'limni qo'yib yubormaysizmi? Uzur. Bo'pti, yaxshi qoling. Xo'p. Thank you.
Men o'qib chiqishim shart emas. Hammasiga roziman. Mayna boshchilikni bas qiling, ko'rib chiqing. Men yo'lda o'qib kelganman. İltimos, o'rningdan tur. Turaqa. Tinchlikmi? Ke. Temur aka, bas qiling. Men bu yerga ishlagani kelganman. Canım, seni sevmem. Sen benim için dünyadaki en güzel, en saf, en mehriban kızsın. Sevinç, senin için bu dünyadaki hamma narsaga tayyorman. Agar hozir sen şu uzukunu kabul kılsan, bugün benim için dünyadaki en baxtli kun bo'ladi. Timur. Roziman. Nima? Sizga turmushga chiqishga roziman. Rahmat sevgilim. Mana ko'rasan. Men seni dunyodagi eng baxtli inson qilaman. Ali? Akemiysanmi? Tabriklamaysanmi? Rozi bo'ldi to'yiga. Tabriklayman. Rahmat do'stim. Qara, rozi bo'ldi. Ishga o'ta qolaylik endi. Aha. Tozami bu oyi? Ha, toza bo'lami, chaver. Ana, to'ydingmi? Ha. Ana. Bola! Sardor! Tura qol, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Tura qol bolam. Yomon yiqilmadingmi? Ha? Ey, qo'lingga nima qildi? Oy, bola jonim. Qo'lingga nima qildi bolam? Ay, og'riyapti. Ay, bolam og'riyapti. Bo'ldi, bo'ldi bolam, yig'lama. Yig'lama. Ay, ay. Qo'lim og'riyapti. Hozir. Hozir mana bog'lab qo'yamiz. Yig'lamagi, xo'p? Hozir. Mana, yur. Ketdik. Yur, xo'p. Thank you.
Mayli. Tezra imza qo'yib qolaylik. Men shoshib turdim. Hammasini ko'zdan kechirib bo'ldingmi? Ha. O'ylab qarasam, hech qaysi hujjatga Ali siz imzo qo'ymagan ekanman. Ha, Ali. Shoshma. Nikohdan o'tayotganingda o'zing qo'l qo'yasan. To'g'ri. Shuni o'ylab ko'rmagan ekanman. Siz ham imzo qo'yasiz. Do'stingiz to'yda kuyov jo'ra bo'lasiz-ku axir. Eh, xudo. Hatto nikohimda ham seni imzoing kerak bo'lar ekan, Ali. Mayli. Ali, tinchlikmi? Ha, tinchlik, do'st. Mayli. Men xonamga borib ishimni qila qolay. Xo'p. Suhbatini buzib qo'yganimizga xafa bo'lmadimikan? Men ham ketaman. Qayoqqa, azizam? Balkim birga tushlik qilarmiz. Yo'q, ishga bormasam bo'lmaydi. Shoshma, unda kuzatib qo'yaman. Hojat yo'q. Hojati bor. Kuzatib qo'yaman, gap tamom. Yo'q. Yaxshi ish bo'lmadi. Aslida shunaqa bo'lish kerak edi. Sevinch, o'zim borib qo'yaman. Ovora bo'lmang, o'zim ketaman. Namuncha qaysarlik qilmasang. O'zim ketaman, ishingizga qayting. Bu nima qilgani? Sevinglim, menga qara. Unda ishdan keyin men bilan restoranga ovqatlangan borasan, xo'pmi? Yo'q, men uyga borishim kerak. Bu nima endi? Sevinch. Tushunmadim. Nimalar qilib qo'ydim? Do'stim. Ali, va nihoyat hammasi joyiga tushdi, do'stim. Axir men senga aytgandim-ku, hammasini joy-joyiga qo'yaman deb, hal qilaman deb. Uni ishontiraman. Menga bo'lgan sevgisini yana qaytaraman deb senga aytgandim-ku. Tabriklayman.
Endi chi? Senga ham maslahat beraman. Bunaqa yurma. Tezroq uylanish kerak. Tezroq qizingga sovchi qo'y. Ha. Aytgancha. Boya uni ismini nima deganding? Allam balo ism ekan, eslolmayapman. Osiyo. Uni ismini Sevinch deganding-ku. İkinci ismi Sevinç. Ha. Şuna kasayan bularken mi? Ha. Ben özüm neçik günden beri Sevinç de biyorum ben. Özüm am hayran mı? Eh Ali. Endi bana hayat oğlum neyem koruman. Sen üçün cüdayam kursan mı dostum? Rahmat. Oli ağrım yaptı mı bana? Ağrı yaptı. Aya. Hı, bana. Çoban amakin uyuya kaydilik. Çarçadın. Mayli bolam. Yur. Qaytamiz. Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Turchimayapsizmi dadajonim? Yaxshilayapsizmi? Yaxshi, yaxshi. Ko'z tegmasin, ko'z tegmasin. Juda kayfiyating yaxshi-ku qizim. Ha nima? Yomon bo'lsinmi? Ha, zo'r bo'lsin. Lekin meni ichimni qizdirmay, menga ham aytgin-da. Nimani aytay dadajon? Nimaligini bilmayman. Lekin nimadir bo'lgani aniq. Xo'sh. Ali yaxshimi? Yaxshi. Qachon Alini ovqatlanishga taklif qilmoqchisan? Dada, yana boshladingizmi? Menga qara qizim. Men Ali bilan gaplashib olishim kerak. To'g'rimi? Onu tanır iken sıkıldı John, buldu da. Bu meyde kızım, men Ali'ni tanısam iş yüzünden tanıyman. Hop meyde. Soğuçlarını kaçan John eterken? Dedi John. Ha, nüme dedim. Nüme, menden tez rak durmak için misiniz? Ona kızım, albette onu deyemez. Çünkü men onenge kızımızını bahtli kılaman deyip vade bergen ben. Men to'yingni ko'rmagunimcha ko'nglim joyiga tushmaydi. Nima? Men sizningcha erga tegmasdan qop ketadigan qizlarga o'xshaymanmi? Yo'q, yo'q, sen meni erkatoy qizimsan. Bechora Aliga rahmim kelyapti. Dada. Anima dada. Ha Sevinç? Yana nimaga siqilib o'tiribsan? Oxirgi vaqtlar o'zi qachon kulganimni ham eslolmayapman. Bo'ldi. Siqilavermasang-chi, hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Yaxshi bo'lmaydi menimcha. Nimaga? Voy zo'rku. Tabriklayman. Qanaqa tabrik? Shoshma. Buni o'zi Aliyaga berdimi?
Axir Temurga tegmoqchimas eding-ku. Aliyakiga jahl qildim. U qayerda edi? U ham o'sha yerda edi. Ko'z oldida Timur akani taklifini qabul qildim. Tushunarli. Aliyaga jahl qilib taqdirimni hal qilib qo'ydim degan. Hech bo'lmasa Aliyni kuydirib mazza qilgan dursan. Qayoqda? Pinagini ham buzmadi. Hech narsa demadimi? Demoqchi bo'lgandayim ayta olmasdi. Do'stini ranjitishga qo'rqyapti. Unga ham oson emas. Hech bo'lmasa qo'ng'iroq qilib qo'ydimi? O'zini menga nisbatan juda e'tiborsiz tutyapti. Qolaversa yonida qanaqadir qiz bor. Qanaq qiz? Bilmayman. Tushunarli. Yonida boshqa qizni ko'rib, sen ham darrov alamini olmoqchi bo'lgansan. Lekin o'zing qochgan narsangga tutilibsan. Men unga necha marta imkoniyat berdim. Kecha Timur akani oldida sevishimni aytdim. Tushunyapsanmi? U esa yana jim turgan. Shunaqami? Balki u rostdan ham seni sevmas. Unaqa bo'lishi mumkin emas. U meni sevadi. Jonidan ortiq sevadi. Bo'ldi, siqilma dugonajon. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'larmikin? Bo'ladi. Azamat aka, hammasi raso bo'ldi. O'zingni bos. Nega bunaqa vahima qilasan? Endi hammasi tugadi, Azamat aka. Nima bo'ldi? Hammasi raso bo'ldi. Nima tugadi? Nima bo'ldi o'zi? Sevishni oldidan kelyapman. Xo'sh. U Timur akaning taklifiga rozi bo'libdi. Yo'q. Ha, o'zi aytdi. Nahotki sevinch uni kechirib yuborgan bo'lsa. Axir olsam unga tegmayman deb yurgandi-ku. To'g'ri, agar uni qo'lidagi uzuvni ko'rmaganimda men ham ishonmasdim. Ha, xo'p, vahima qilmagin. Shuncha o'ylagan rejalarimiz barbod bo'ldi deb achinyapman. Nimaga barbod bo'ladi? Axir hammasi hal bo'libdi-ku. Adashyapsan. Hammasi endi boshlanadi. Qanday qilib? Timur, avval bilgan taqdirda ham kechirishi mumkin edi. Lekin endi o'z xotini bilan xiyonat qiladigan do'stini hech qachon kechirmaydi. Marti yigitning ko'ksida sarson birgina tilak do'st va sevgi ichida qolgan olovli yurak suyib suluv dilbarin oshkor etib hislari ko'ngil qabriga barin solgan olovli yurak olovli yurak olovli yurak yurak olovli yurak olovli yurak mart yigitning ko'ksida sarson birgina tilak do'st va sevgi ichida qolgan olovli yurak voy o'lmasam keneyi nima u do'stini qalligini tanimas ekanmi voy a qayoqdan ham tanisin Timurni to'yi ma'lum bo'lganda Ali chet elda edi-ku. Ay. Bechora bolam.
Bütün Toshkentda qiz qurib qolgandek kelib-kelib Timurni qallig'iga uchraganini qarang. Ha, tasodifni qarang. O'zi nima deyapti? Voy, o'zi nima ham derdi? Dardi ichida bechora bo'lamanmi? Bu gap Timurni qulog'iga yetib borsa bormi? Uni ko'ziga qanday qaraymiz? Xudoni o'zi asrasin. Vay, qon tushiribmiz o'keneyi. Endi nima bo'ladi? Voy. Endi u qizni unutamiz. Boshqa ilojimiz yo'q. Timur Aliga akasidek, menga o'z o'g'limdek bo'lib qolgan. Oilamiz qiynalib, Ali o'z yo'lini topolmay yurganda shu Timur bizga yordam bergan. Mana shu uylar, hashamatli mashina, farovon hayot. Buni hammasiga Timur sababchi. Shuning uchunchi, jimgina tilimizni tishlashimiz kerak. Voy, nima ham qilamiz keneyi? Onu shunchalik qattiq sevasizmi? Yo'q. Ichingizdagilarni bemalol menga aytishingiz mumkin. Men hech kimni sevmayman. U do'stim qallig'i. Boshqa hech kim emas. Do'stingizda sevgingizdan voz kechadigan darajada kuchlimisiz? Bu muhim emas. Unda nima muhim? Do'stim baxtli bo'lishi. Bu men uchun hammasidan muhimroq. O'zingizdanmi? O'zimdan. Nimaga unaqa qarayapsan? Ish qilib do'stingizam. Shunga arziydigan odam bo'lsin-da. Timur bundan ko'piga ham arziydi. Sevgi nima bo'pti? Men uchun hattoki jonimni ham berishga tayyorman. Siz joningizni berib bo'ldingiz-ku. Men shu paytgacha sizdagi yaxshi odamman, hech qachon uchratmaganman. Sevinç ham shunaqa derdi. To'g'ri aytibdi. Siz dunyodagi eng yaxshi insonsiz. Menga qara. Sen nega yig'layapsan? Yo, shunchaki yig'lagim keldi. Kechir. Seni ham kayfiyatingni buzdim. Yo, unaqa emas. Endi meni o'z do'stingizni bilishingiz mumkin. Yo'g'i? Ha. Bugundan boshlab har qanday muammoingizni men bilan baham ko'rishingiz mumkin. Rahmat senga. Bo'ladimi? Yangi narsa qilishibdi. Kızım.
Nima deysan, xotin? Dada. Rahmat qizim. Voy, tushunmaysiz ama. Bu yerda mir ko'rsatyapman. Ko'z tegmasin qizim. Qo'lingdagi biram yarashibdi. Qo'lingni bundoq yaqinroq ko'rsatchi. Timur'a dedi. Çekemez iken brilliant şekil ya. Yaxşı oturayla. Meyhanam da bolaman. Kale. Gördün mü? Birinci bölüm ben sizge korsattım ki. Ha, demek. Kızın bilen. Abit oğlu tıl topşıptı da. Ha da. Vay. Şunga sizga so'nchisini bering deb qayta-qayta ko'rsatdim. Siz bo'lsangiz o'tiribsiz. Ko'zingizni televizordan uzmay. Menga qara. Sen so'nchini o'ylama. Nima niyating bo'lsa aytaver. Bajarasiz-a? Albatta. Unda dadajonis. Nima? O'yga to'xtab turing. Qaysi birini gapirsam ekan, dilim aylanmay qoldi. Ano, Aliyev do'konida chi? Katta chegirmalar ketayotgan ekan. Menga ham brilliant bering. Sen eshitmabsan shekilli. Aliyev do'koni bekildi-ku. Voy, nimalar deyapsiz? Voy, to'va qildim-ey. Kecha kirib chiqdim-u. Yopilganmish. Bo'pti, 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 olib beraman. Olib berasiz? Albatta. Xaliga. Narxi chi? To'g'ri arzon emas, lekin chegirma bo'layotganligi uchun 1400 ga beraman dedi kecha sotuvchi. Bor yo'g'i 1400 a. Olib bersiz, olib beribsiz-da. Ha, xo'p dedim-ku. Olib beraman dedim, olib beraman. Oling, oling, olmadan yeng. Siqilmang. Ertaga? Maylimi men ham yesam? Oling, oling. Rahmat. Ertagacha, dadajon, siz ishga ketishingiz bilan oq. Tezgina borib olib kelaman, bo'lmasa tugab qolishi mumkin. Oye, Timur akam keldilar. Mamlakatimizda bo'lib o'tayotgan barcha bu yutuqlarimiz. Assalomu alaykum. Xolajon. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Voy. Yaxshimisan, bola? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, rahmat. Mana bu gul sizga. Voy, bolajonim, ovora bo'psan-da. Voy, ovorasi bormi, xola? Rahmat, bolajonim. Chetroq qop qo'y. Ke, bolam, o'tir. Voy rahmat, umringdan baraka top bolajonim. Qani iloh amin. Tanis xat xotirjamligimiz bersin. Amin. Alloh akbar. Alloh akbar. Xush kelibsan. Sog'ligingiz yaxshimi xolajon? Yaxshi. Rahmat bolajonim. Ot deyman. Yaxshi bo'lingda xola. O'zing yaxshimisan? Rahmat, yaxshiman. Abu Ali ko'rinmaydi? Ha. Ali hali kelmadi-ku, bola? Ha. Kelinizni oldiga ketgandir-da. Bilmasam, endi menga qarang, xola. Nega cho'zib yuribsiz o'zi? Voy. Abi, siz bilan nima deb kelishgandik? Keling. Ertaga yo'q, men sizni o'zim sovchilikka olib boraman. Voy. Ertaga deysanmi? Ha? Voy. Qayerga borasan, bola? O'sha Alina sevgilisining uyiga-da. Uni taniysiz. Shifoxonaga sizdan xabar olgani kelgandi-yu. O'shani uyiga sovchilikka boramiz. Ha, Ali. Xola, unga qo'yib bersangizchi? Shunaqa yuraveradi. Ha, bilasizmi? Bugun bo'lajak keliningiz o'zi ishxonaga Alini qidirib keldi. Men ham hayron qoldim. Bu yaramas jim yurgani bilan balo ekan, xola. Mayli, buni qo'y. O'zingni qizing nima bo'ldi? Meni qizim har doimgidek to'yga tayyor bo'lib turibdi. Ha, aytgancha, to'y kunini ham belgilab qo'yganmiz. Taklifnomalar tayyor bo'lishi bilan sizga o'zim o'z qo'llarim bilan olib kelib beraman. Qarang lekin, agar bormasangiz, sizdan rostdan xafa bo'laman.
Ha Munisa? Ha, albatta boramiz. Ha, boramiz. Xudo xolisa albatta boramiz. Akam keldilar. Ha, qara. Xola, hozir Ali kelsa, ikkalamiz baravariga uni ko'ndiramiz. Nima dedingiz? Oya. Men bolam. Qo'lim og'riyapti. Qo'ling. Oy canım. Yaxshi bo'lib qoldimi? Ha? Bola canım. Masgina yuraylik, keyin yana nimadir topamiz, xo'pmi? Qornim ochdi-da. Hozir bola, hozir topamiz. Bolam, ehtiyot bo'l. Tort bolam, tort. Ehtiyot bo'l. Tura qol, sekin. Tura qol. Qarab o'tiribsan. So'rashmaysanmi? Ke. Yaxshimisan? Yaxshi. Nima, kelganim yoqmadimi senga? Yo'q-ey. Shunchaki hayron bo'ldim. Ali, biz xolam bilan sen uchun qaror chiqarib bo'ldik. Qanaqa? Ertaga yo'q. Seni nomingdan kelinnikiga sovchilikka boramiz. Ha, xola? Boramiz-a? Oy. Bilmasam, endi Ali nima desa shuda, bolam? Xola. Bu hozir shoshmanglar deb turib oladi. Menga qara. Shoshmanglar rostdan ham. Mana, aytdim-ku. Bo'ldi-da endi Timur. Nimaga menga bunchalik yopishib olding? Xo'p. Gapir. Muammo nimada? Nimaga buncha ortga suryapsan? Timur. Ha? Seni uylanishingga nima xalaqit beryapti? Yoki qizni uydagilar qarshilik qilyaptimi? Shunday bo'lsa, ayt, biz hal qilaylik. Gapirsang-chi. Timur. Shoshmasang-chi. Bo'ldi-da endi. Oldin o'zing uylanib olgan. Keyin menga navbat keladi. Axir ikkalamiz ham uylanmasak, kompaniyani kim boshqaradi? Nega ekan? Birga uylansak nima qildi? To'g'rimi xola? Qaydam. Oy. Xola, aytdim-ku, buningiz bahona qilishdan nari yoqqa o'tmaydi. Bo'ldi, Timur. Bas qilgin. Xo'p, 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 xo'p. Xola, mayli, men qaytdim. Lekin sen, gaplarimni yaxshilab o'ylab ko'r. Xo'p, xo'p. Mayli, ilohi amin. Ikkovingiz ham qo'shganingiz bilan qo'sha qaringlar, baxtli bo'linglar. Ilohim yaxshi to'ylar bo'lsin. Amin, Allohu akbar. Sen chiqmay qo'yur, men o'zim ketaman. Sen xolamga qara. Sog' bo'l, xolajon. Oyingga salom deging, xo'pmi? O'zingiz ehtiyot qiling. Kelinglar yana. Albatta, xo'p. Oyini ham olib kelgin. Xo'p. Oy.
Onajon, men charchadim. Yaxshi dam oling. To'xta. Kim u qiz? Bir tanishim. Temurga uni sevgan qizim deb ko'rsatib aldadingmi? Nima qilay oyi? Menga qaragin bola. Qachongacha u qiz bilan sevishganlar rolini o'ynaysan, ha? Bilmadim. U bilan tasodifan tanishib qoldim. Ha, shunchaki tasodifan tanishib qolgan qizing ishxonagacha boradimi, ha? Hujjatlarni olib borgan oyijon. Voy toba. Qanaqa hujjat? Oyijon. Hammasi juda ham chalkash. İltimos. Meni qiynamang. Vaqti kelsin, hammasini tushuntirib beraman. Voy voy voy. Men xonamda bo'laman, oyijon. Yaxshi o'tiring. Oya, keldik ya. Keldik, bolam, keldik. Yur. Kira qol. Ke o'tira qol. Oya, biroq nima yeymiz? Ha, o'tir bolam, yeymiz. Mana nonimiz bor. Sir. Mana. Ol. Sekro, sekro ye bolam. Mana, ol. Ol choy ich ol. Hop. Nasıl yapalım? Tıkılıp kalasın. Yaqinlashmang, tushundingizmi? Demak, bugun Timur akam bilan yarash kuni ekan-da, a? Qanaqa yarashuv oyi? Nima bo'lsa ham, shu qiz bilan gaplashsangiz juda ham yaxshi bo'lardi. Bo'lmasa, Rano telefonni topib, o'g'lingizga aloqaga chiqishi mumkin. A, ular xufiyona uchrashib yuradi demoqchimisiz? Sekinroq. Olovli yurak. Olovli yurak, yurak. Olovli yurak. Olovli yurak. Mart yigitning ko'ksida sarson birgina tilak do'st va sevgi ichida qolgan olovli yurak jon qiynalar har zamon kecholmaysan hech qachon ikkisi ikki gumon sevgi bir yon do'st bir yon soxta do'sta oqibat soxta yor va'dalari mardlar uchunmi faqat